soediniyani pechga borganligini bilish uchun konditsionerni issiqqa yoqamiz. Mana bu qutuq qilamiz. Soediniyani hech qatdan soediniydan agar havo chiqmayapsa, demak hammasi yaxshi. Havo chiqmayapti, ne yaxshi. Buni faqat issiqqa yoqib tekshiramiz. Issiqqa yoqqanda davleniya baland bo'ladi. Tak, ishimizni bajarib bo'lgandan keyin konditsionerni yaxshilab tozalayveramiz. Pechka freonlari bo'lgan joy moylanib qolgan, mana bu hamma moy bo'lgan, moylarni tozalab tashlaymiz. Mabodo yana bir pechka bo'lib qoladigan bo'lsa, moy izidan topish oson bo'ladi. Hamma ishni bajarib bo'lgandan keyin konditsionerni joylashtirmasdan tozalab ketish kerak.